Men hamma narsani oldindan biladigan bo'lib qolman. Rostdan. Ishonmaysanmi? Yo'q. Mana qarab tur. Mana ofisant ketyapti-yu. Hozir mana shu ofisant to'g'ri ketayotgan joyda yiqilib tushib, hamma narsasi chochilib ketadi. Mana, ko'rdingmi? Slushayni bo'lgan bo'lishi mumkin-ku. Ne, ishonmadingmi? Yo'q. Mana u ko'chaga ketayotgan qizni ko'ryapsan mana ana. O'sha tekis yo'lda tuflisi qayilib yiqilib tushadi qarab. Ko'rdingmi? Dadasi. Endi ishondingmi? Xullas, bitta yomon xabarni oldindan bilib qoldim. Nima ekan? 2 kundan keyin o'rtoqlarimiz bilan dachaga toqqa dam olgani ketadigan edik. Ha. Sandan ruxsat so'rasam nima deysan misol uchun? Yo'q deyman. Xuddi shunaqa yo'q deysan ekanda. Parkka ketayotganimizda ikkalamiz avariya bo'lib yo'lda o'lib ketar ekanmiz. Dadasi. Ko'rding, o'shaning uchun dachaga boravering, ruxsat ber. Xo'p, siz dachaga boring, parkka boshqa kun borarmiz. Keyin boraveramizmi? Ha. Bo'pti. Mana sizga yana mana shunaqa zapal vaziyatda bo'lib qolsa chaqiraman, xo'pmi? Я гадаю малинку.